O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev islohotlarning joylardagi ijrosi, bunyodkorlik ishlari, amalga oshirilayotgan ishlab chiqarish loyihalari bilan tanishish maqsadida bugun Farg'ona viloyatiga tashrif buyurdi. Farg'ona viloyati mamlakatimiz ijtimoiy iqtisodiy hayotida o'ziga xos o'ringa ega hudud. Yangi bosqichda davom etayotgan islohotlar jarayonida bu yerda mohiyati jihatdan yirik loyihalar, investitsiya dasturlari hayotga tatbiq etilmoqda. Ularning natijasida bu kun Farg'onadagi odamlarning qarashlari o'zgarib, yangiliklar sari intilmoqdalar. Har jabhada kuzatilayotgan bunyodkorlik, manzillar obodligi, yosh avlod tarbiyasiga zamon ruhidan kelib chiqib yondashish, ta'lim va tibbiyotda xizmat ko'rsatish sifatini oshirish, qishloq xo'jaligida innovatsion usullarga tayangan holda avval erishilmagan natija qo'lga kiritish yo'lida qilinayotgan ishlarning ko'lami keng, mohiyati chuqur. Bu amaliy sa'y-harakatlarning zamirida aniq maqsad bor. Bu ham bo'lsa, odamlar turmush farovonligini oshirish. Davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyevning Farg'ona viloyatiga tashrifi dasturidan mazkur hududni ijtimoiy, iqtisodiy, ma'naviy, ma'rifiy rivojlantirish yo'lidagi bir qator mavzular o'rin olgan. Prezidentimizning obyektlarda bo'lishi, u yerda muhokama markazida bo'layotgan har bir masala odamlarni hayotdan rozi qilishga qaratilganligi bilan bugungi davr uchun ahamiyatlidir. Quva anorlari ta'mi, sifati va shifobaxshligi bilan ortiqcha ta'rifga muhtoj emas. Bugungi kelib sohani rivojlantirishga alohida e'tibor qaratilyapti. Davlatimiz rahbarining Farg'onaga tashrifining ilk manzili ham Quva tumani bo'ldi. Prezidentimiz bu yerda isroillik investorlar va Quva anorzorlari mas'uliyati cheklangan jamiyati bilan birgalikda anor danaklari va barglarni qayta ishlash hamda anorzorlarni tomchilatib sug'orish texnologiyasi loyihalari taqdimoti bilan tanishdi. Mazkur loyihaning afzalligi, iqtisodiy samaradorligi haqida batafsil so'z yuritildi. Davlatimiz rahbari o'zining sarxil mevalari bilan mashhur Farg'ona dalalarida yetishtirilgan qishloq xo'jaligi mahsulotlarini eksport qilish masalasiga alohida e'tibor qaratib, bu boradagi ishlarni samarali tashkil etish bo'yicha aniq topshiriq va tavsiyalar berdi. Davlatimiz rahbarining Farg'ona viloyatiga tashrifi davom etmoqda. Voqealar rivoji bilan navbatdagi dasturlarimizda tanishtirib boramiz.